Paralimpiya o'yinlariga tayyorgarligimiz juda qattiq bo'lib o'tdi. Tokioda paralimpiya o'yinlarida borib 14.06 santimetr otib paralimpiya o'yinlarining rekordini yangilab, o'z natijamni yangilamadim. Bunga endi harakat qilamiz. Murabbiyim, sani ko'rinishing umuman sportga mos kelmaydi, lekin intilishing, harakating bor ekan, men seni albatta chempion qilaman deb aytganlar. Qashqadaryoning Asila Mirzayorova bo'lajak yetakchimiz. Kelib mana hamma aytadi, mahallamdagilar ham endi tosh otib mashinani narsaga erishsa bo'ladimi deydi. Ha, bo'pti deyman. Men 25-26 metr uzoqlikda qumdan yugurib kelib ovozga qarab sakrashdan juda ham qo'rqqanman. Ustimdan eshikni, darvozani quflab qo'yishgan. Kuchli sportchilar bilan tushdi. Endi shunda qarayapman, Asila qizim eng kichkinasi Asila. Oldin yoshligimda ham sog'lom bo'lganman. Qandaydir kuch bo'lardi, lekin menga shu rahim ko'zlaring bilan qaramanglar. Shu oldingi Asilaga qaraganday qaranglar. Men shuni aytamanki, ota-onalarga hech qachon bolam nogiron bo'lib qoldi, ya bolam qo'lidan hech qanday ish kelmaydi deb o'ylamaslik kerak. Shaxsan aytmoqchiman, o'sha ko'zi ojiz qiz, o'g'il bolalarmi hozir meni eshitib turayotgan bo'lsa, mehnat qildingizmi, oxirigacha qiling. Charchadingizmi, sabr qiling. Xudo xolasi oldinda bizni yaxshi marralar kutib turibdi. Siyosat, jamiyat, iqtisodiyot, sport. Qiziqarli va tezkor yangiliklar Kunuz Telegram kanalida. Obuna bo'ling. Men Naymova Guljanoy, paralimpiya o'yinlarining paratekondo bo'yicha eng yosh paralimpik chempioniman. Paratekondo bilan 10 yildan beri muntazam shug'ullanib kelaman va bu meni birinchi paralimpiyadam. Meni ismim Omonov Boburjon, para yengil atletikaga 2017-yil kirib kelganman. 2021-yil boshida Dubay shahrida bo'lib o'tgan Jahon Grand Prix'da 14.31 santimetr otib jahon rekordini 1 santimetrga yangiladim. Raqiblarim o'ta kuchli. Germaniyalik sportchi 14.30 santimetr otib jahon rekordini yangilagandi. Men 2021-yil boshida jahon rekordini 14.31 santimetr otib 1 santimetrga yangiladim va Tokioda paralimpiya o'yinlarida borib 14.06 santimetr otib paralimpiya o'yinlarining rekordini yangilab, o'z natijamni yangilamadim. Bunga endi harakat qilamiz yanada yangilashga. Men Mirzayorova Asila, O'zbekiston milliy paraatletika terma jamoasi a'zosiman. Uzunlikka sakrash bo'yicha Tokio paralimpiada o'yinlarida kumush medali sohibasi bo'ldim. Paralimpiya o'yinlariga tayyorgarligimiz juda qattiq bo'lib o'tdi. Har bitta raqibni ustidan ishlandi. Bitta ham nima desam ekan, hech qanaqa kichkinagina melichli narsa chekkada qolmadi. Polfinal janglarim bu Buyuk Britaniyalik sportchi jahon reytingida birinchi pog'onada turadigan va o'zim ko'p marotaba yutqizgan, hattoki u qizga muddatdan oldin ham yutqizib, dayandan chiqib ketgan paytlarim ham bo'lgan. Bu Osiyo ochiq chempionati Koreyada bo'lib o'tgan va hozir o'sha jangga chiqib boryapman. O'zimda qandaydir qo'rquv bo'ldi va o'sha payti muhtaram prezidentimizni biz paralimpiyachilarga yo'llagan tabriklari va ishonchlari bo'ldi. Men shu ishonch bilan, katta ishonch, katta kuch bilan dayanga chiqib bordim va Buyuk Britaniyalik jahon reytingida birinchi pog'onada turadigan sportchini 60-14 hisobida ustida katta hisobda g'alaba qozondim. Final jangida braziliyalik sportchi bilan to'qnash kelyatdim. Jahon chempionatida braziliyalik sportchiga 2 ochko hisobida finalda mag'lub bo'lganman. Jangga chiqib borar ekanman, ichimda o'z-o'zimga shunday dedim. Sen jahon chempionati finalida oltin medalni qo'lga kiritgan bo'lsang, olimpiada o'yinlarida oltin medal senga berib qo'ymayman deya ishonch bilan dayanga chiqdim va 8-4 hisobida braziliyalik sportchinidan g'alaba qozondim. Paralimpiada o'yinlarida paratekvondo bo'yicha eng yosh va eng yaxshi sportchi deb nom oldim. 2016-yil Rio de Janeiroda paralimpiya o'yinlarida davlatimiz prezidenti tomonidan yaratib bergan sharoitlarda mana Malibu mashinasi 200 ming dollar bergan. Bizni kirib kelishimizga sabab Andijon viloyati Marhamat tumanida tug'ilganman men. Ustozim Andijon viloyatida Marhamatda tug'ilgan o'zi ham. Malibu minib kelganda biz o'ylaganmiz sport orqasidan ham shunaqa yutuqlarga ham erishsa bo'lar ekan deb shunga harakat qilib, meni endi zalda tanishib qolganman ustozim bilan.
шубой спортке кирип келганимга сабаб бўлиб қолган. Шуғланиш энди кўчадан кўрган одамга осон туйлади. Бу энди келиб мана ҳамма айтади, маҳалламдагилар ҳам энди тош отиб машина нарсага ерисса бўладими деди. Ҳа, бўпти дейман, бир олиб бораман. Пахтакор деган стадион бор ўзимизнинг марҳаматда ҳам. Олиб бораман, 5 кундан кейин қайтиб келишмайди. Ҳаётда ҳама шуда. Нима учун мана ҳозир айтади, деди. Bundan avval ham Xudoga shukr endi jahon chempionati bo'lgan 2 ta 3 ta mashinam bor. Bu vaqtda ham hozir Lacetti'm Damas bor edi. Odamlarga qandaydan qiziq tuyuladi-da sportga kelib turib buna narsa olishdi. Yo'q, qo'lidan kelmaydi deb o'yladi. Xudoga shukr davlatimiz rahbari tomonidan 20 milliondan oyligimiz bor edi shu vaqtda o'zida ham. O'yladi bunaqa ishga qanday oson erishib qolgan odamlarga qiyinchiligi tuyulmaydi chunki borib o'zi ko'rmaganda ustida turib biz qanaqa mashg'ulotlar olib borishimizni, nima qilishimizni. Бобуржон Омонов. 5 yildan beri shug'ullanaman. 2016-yil Rio'da bo'lib o'tgan Paralimpiada o'yinlaridan keyin mana o'zimga maqsad qo'yganman. Xudo xolasa Olimpiadaga boraman. Mana medal olib kelaman deb 5 yil oldin maqsad qo'ygandim. 2017-yil birinchi marta 100 metr, 200 metr yugurish bo'yicha mashg'ulotlar olib borardim. Unda hali yosh edim, yugurishdan yoshlar Osiyo o'yinlarida oltin medal olganman, lekin 2018-yil kattalar o'rtasida Osiyo o'yinlarida men yugurishdan medal ola olmasdim, chunki unda yosh edim, hali kattalarning natijasini ko'rsata olmasdim. O'shanda Sardor aka murabbiyim meni uzunlikka sakrashga o'tkazganlar. Menga juda ham qiyin bo'lgan uzunlikka sakrash, chunki men 25-26 metr uzunlikda qumdan yugurib kelib ovozga qarab sakrashdan juda ham qo'rqqanman. 4-5 marta yiqilganman, oyog'im gips bo'lgan. Sakramayman bo'sha qumga deb qancha xafa bo'lganman, lekin baribir men mashg'ulot qildirishda davom etgan Sardor aka. Mana hozir o'z ustimda ishlab, hozir uzunlikka sakrashni yaxshi ko'raman. Qo'rqmasdan bemalol sakrayman. Murabbiyim O'zbekiston Paralimpiadasining yengil atletika bo'yicha bosh murabbiyi. Mana shu yengil atletikaga olib kelishgan. Toshkentda O'zbekiston chempionati Paralimpiada o'rtasida bo'layotganda men o'sha murabbiyim yoniga borganman. 60 metr yugurish bo'yicha birinchi o'rinni olganman. Unda yaxshi yugurib bera olmaganman, keyin murabbiyim yoniga borganman, meni sportchi komandaga qabul qilayman, Toshkentda trenirovka qilishni xohlayman deganman. Murabbiyim, sen ko'rinishing umuman sportga mos kelmaydi, lekin intilishing, harakating bor ekan, men seni albatta chempion qilaman deb aytganlar. Qashqadaryoning Asila Mirzayorova taklifga taqlas. Taekwondo sportidan oldin gimnastika bilan shug'ullanganman va kichkina akam borib yurardilar o'sha paytda taekwondoga. Kichkina akamning orqasidan qiziqib borganman. Boshida qarshiliklar juda ko'p bo'lgan. Hattoki ustimdan eshikni, darvozani quflab qo'yishgan. O'shanda ham o'zimni qiziqishimga intilib, baribir boraverganman taekwondoga. 7-8 yoshligimda bo'yin past bo'lgan. O'ylaganmiz endi yoshlikda aytadi-yu, yugursang bo'yin o'sadi, sabzi yesang bo'yin o'sadi. Men ota-onam majburlamagan shu narsaga, men o'zimda harakatim bo'lgan, ertalab turib chiqib yugurishlar o'zimda bo'lgani uchun ham harakat qildim to'g'ri. U orada boshqa sportga ham o'tdim o'zimni himoya qilish uchun, bo'yin past bo'lgani uchun, nima deydi, o'z himoyam qilish uchun shu sport bilan ham shug'ullandim va yana mana oxiri peshonamda yozilgan ekan, yengil atletikaga qaytib keldik. Oldidagi maqsad to'g'ri bo'lishi kerak, niyati to'g'ri bo'lishi kerak odamni. Oldin yoshligimda ham sog'lom bo'lganman, oromgohlarga oila nazorida ko'p bo'lganman. Keyin mustaqil o'zim muzikalni ishqorada o'qiganman maktablarda. Ko'p sport turlariga qiziqardim. Birinchi 2016-yil shu Toshkentda bo'ladigan musobaqaga jo'natganda biroz hayajonlanganman. Unda dadasi bilan birga kelgan. O'shanda telefon qilib, ma'lum 5 metrga yugurishda birinchi o'rinni oldim, lekin o'zim qoniqmadim yugurganimdan deb nima qildi. Lekin shunda trener Sardor Abduxoliqovni nimasiga borib shu yerda trenirovka qilishdi, o'zi xohladi qizi. O'zini xohishiga endi ona sifatida endi baribir ham o'zida intilish bo'lgandan keyin biz ham qo'llab-quvvatlab yurdik-da qizimizni. Asilani birdan bir orzusi shu aytardi, bizani ham shu to'g'ri prema efirda sportimizni olib ko'rsatsa men xursand bo'laman derdi. Allohga shukr, bularni ham prema efirda to'g'ridan-to'g'ri ko'rib meni sportimni ko'ringlar deb bir kun oldin aytdi. Endi his hayajon juda kuchli bo'ldi. Ertangi musobaqa, buni oldidagi, buni raqib
nimalari juda-juda kuchli sportchilar bilan tushdi. Endi shunda qarayapman, Asila qizim eng kichkinasi Asila. Shunda aytganman, voy dadasi, buni bo'ylari kichkinagina. Oldidagi sportchi nimalari juda endi ular endi 4-5 yillik olimpiya chempionlari bilan kurashadi. Qanday qiladi deb bizda juda hayajon, juda kuchli bo'ldi. Lekin ona sifatida hayajon ko'ring degan uchun shu boshidan oxirigacha endi u jarayonda ayta olmayman til bilan, lekin juda hayajon, juda kuchli bo'ldi. Lekin qizimga ishonardim. Asilada shunday jasorat borki, ay qilaman degan ishini u qilib bizga yash uddasidan chiqadigan qiz bo'lgani uchun lekin ozroq bo'lsa ham ko'nglim xotirjam bo'lib turdi. Baribir ham qan medal oladi qizim degan lekin ishonch bilan tomosha qildim. Asila 12 yoshigacha sog'lom edi. Bunda hech qanday nuqson ham yo'q edi. Pianinoga borardi, xohlagan nimasiga qo'yardi. Chunki o'zidagi kuch, o'zidagi jasorat meni nima deydi? Xohlardi o'shanday narsa. Asila 9 sinfda bitirar chog'ida yozgi oromgohga borgan vaqtida koptokdan kuchli udar edi. Shuni evaziga Asilada ko'zida to'r pardasi ko'chish bo'ldi. Buni 1 yil davomida hech qaysi doktorlar aniqla olmadi. Biz rosa qiynaldik, aqqa yugurdik, baqqa yugurdik, hech qanday. Keyin oxiri ko'zini shu 2015 yil operatsiya qildi. Ungacha ko'zi ozroq bo'lsa ham ko'rardi. Shu 2015 yildan keyin shu operatsiya jarayonida nima bo'ldimi? Asilaning ko'zi batamom xiralashdi. Shunda Asila bitta savol berdi bizga. Men maktabni ham tugatdim, mana kollejni ham tugatyapman. Oyjon, yerda-da. Men tengxurlarim o'qishga kiradi, universitetlarga kiradi, ishlaydi. Men uyda o'tirib nima ish bilan shug'ullanaman? Men nima qilaman degan savolga bizga juda og'ir bo'lgan. Lekin o'zida bir qandaydir kuch bo'lardi, lekin menga shu rahim ko'zlaring bilan qaramanglar. Shu oldingi asilaga qaraganday qaranglar. Lekin menga to'g'ri yo'lda tanlashga yordam beringlar deganda, shunda dadasi shu paralimpiada sport turini eshitgandan keyin biz Asilaga shu aytganimizda Asila oldin cho'chib tushdi. Men sog'lommanku. Men hali tuzalib ketaman-ku. Endi bu sport turiga endi nuqsoni bor odamlar boradi deb o'yladi-yu, lekin Asilada o'zida qandaydir jasorat bo'ldimi? Yo'q, men shu sport turini tanlayman. 2016 yildan boshlab o'zini shu sport turiga berdi. Mani Xudoga, Allohga ming shukr. 2017 yil Parosiya o'yinlarida 3-ta oltin medal oldi. 2018 yil Jakartada 3-chi o'rin bronza medal oldi. Mana Xudoga ming shukr. Olimpiada 2020 Olimpiada o'yinlarida kumush medal sohib egasi bo'ldi. Biz faqat Asilaga qo'llab-quvvatlab, Asilaga shu yurgan yo'lida ham endi qiyinchiliklar bo'ladi. Buni yonida 2 yildan beri ukasi birga qo'shilib shug'ullantirib yuradi. Biz shuning uchun ko'nglimiz xotirjam bo'lib, buni yo'liga hech qachon nima bo'lmadik. Men shuni aytamanki, ota-onalarga hech qachon bolam nogiron bo'lib qoldi, ya bolam qo'lidan hech qanday ish kelmaydi deb o'ylamaslik kerak. Farzandlarga to'g'ri yo'l tanlashda ozgina ota-ona yordam bersa, menimcha bu hayotda hamma ham odam o'zini o'rnini topib ketadi deb o'ylayman. Inson kuchli bo'lish uchun ko'p yiqilish kerak-da. Ko'p qiynalganman-da, treningda ham misol uchun ko'p qiynalganman yo insonlar gapidan ham ko'p qalbim og'rigan, yuragim og'rigan, ko'p qiyinchilik ko'rgan odam juda kuchli odam bo'ladi. Chunki bir marta udar yedimi, ikkinchi safar o'shanga turib beradi-da. Ikkinchi safar ham singanda uje uchinchisida umuman yiqilmaydigan bo'ladi. Hayotda juda ham ko'p zarbalarni yeganman har tomonlama. O'shaning uchun hozir o'sha meni qat'iyatli kuchli qilgansam bo'ladi. Tushkunlikka tushishgacha olib bormaslik kerak deb o'ylayman odam o'zini. Mana nimadir vaziyat bo'ldimi, tushkunlikka tushishga xayoldan chiqarib tashlash kerak. Yo'q, u narsani o'ylamaslik kerak, faqat yaxshi narsani men harakat qilaman, qo'limdan keladi deb odam o'ziga ishonish kerak. O'sha vaziyatga o'zini o'zi tushirib qo'ymaslik kerak. Tushursa ham xayoldan chiqarib tashlash kerak. Men kuchliman deb o'ziga ishonsa, hamma narsa inson qilsa bo'lar ekan. U odamni ko'rinishiga qarab baho bermaslik kerak ekan, chunki mani braziliyalik, ukrainalik raqiblarim mendan juda ham katta, bo'ylari ham
Nima desam, ular 5-6 ta olimpiada ko'rgan sportchilarni men hozir borib, kumush medal bilan hammasini qo'qitib qo'ydimsa ham bo'ladi. Chunki bitta urinishim ko'rgan bo'lsangiz, paralimpiada rekord ham bo'lganida o'zimni ozgina xatoim tufayli urinishim hisobga olinmadi. Inson o'ziga o'zi qat'iyatli bo'lib ishonsa, hech kim to'sqinlik qila olmaydi u narsaga. Men o'zim shaxsan aytmoqchiman, o'sha ko'zi ojiz qiz, o'g'il bolalarmi hozir meni eshitib turayotgan bo'lsa, sportga kelishni tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki sportchilik hech qaysi tur odamni qat'iyatli qila olmaydi-da. Boshqa kasb egasi bo'lishi mumkin, lekin sport insonni hayotda qat'iy ham qilib beradi. Mana paralimpiada sporti juda ham rivojlangan. Sportga kelib, mana mashg'ulot qilib ko'rishsin, boshda qiyin bo'ladi, lekin albatta ishonaman, uddalashadi. Sportga kelishlarini tavsiya qilgan bo'lardim paralimpiada sportiga. Paralimpiyachilar, vatanga xush kelibsizlar. Yodingizda bo'lsa, sizlar bilan o'sha Beshoqoch maydonidagi bo'lgan sizlarni sport bazalarida sizlar bilan xayrlashuv paytida yaxshi niyatlar qilgan edik. Xudo xolasa vatanga qo'sha-qo'sha, shoda-shoda, oltin, kumush, bronza medallari bilan qaytiladigan niyatlarni bildirgandik. Mana hozir mandan oldin so'zga chiqqanlar ham qayta-qayta ta'kidlab o'tishdi. Yaxshi niyat yarim mol, mana sizlarning harakatingizlar, butun xalqimizni sizlarga bo'lgan duosi, hurmati, niyati amalga oshib, mana hozir aytib o'tilgandek, jahon bo'yicha 16-chi o'rinni olib, 19-ta medal bilan qaytib keldinglar. Sizlarni shu g'alaba bilan tabriklayman. Bahslar oson kechmadi albatta. Janglar juda qattiq o'tdi, shiddatli o'tdi. Hattoki hozir O'zbekistonda bo'lsam ham o'sha jangning og'riqlari tanamda hali ham bor. Shuning uchun nima desam ekan, xudo xolasa yana o'z ustimizda ishlaymiz. Yana vatanimiz bayrog'ini yuqorilarga ko'taramiz albatta. Hammaga aytmoqchimanki, mehnat qildingizmi, oxirigacha qiling. Charchadingizmi, sabr qiling. Xudo xolasa oldinda bizni yaxshi marralar kutib turibdi. Birinchi o'rinda to'g'ri, hozir hamma medaldan bo'ldi. Men uchun nima deydi, paralimpiya sportchilar to'g'ri batta 2 karra olimpiada chempionlari bor, lekin menda bor medallar yoshlar o'rtasidagi medallar yo'q. Men nima demoqchiman, bundan faxrlanib yanada harakat qilishim kerak, ularga o'xshab 2 karra olimpiadalar yutishim kerak, jahon rekordlarini yangilashim kerak. Kelajakdagi maqsadlar shu. Yanada ko'paytirish kerak. Rashod Sabirovga o'xshab to'g'ri 3 karra olimpiadani yutgan 3-chi sovrindor bo'lsa ham, nima deydi, tarixiy odam, biz ham shunga harakat qilib bir 5 ta olimpiadaga borishga xudo xolasa harakatdaman men. Xudoga shukr. Men shu safar juda xursand bo'ldim. Hamma telefon qilib, qizingizga havasimiz keldi. Bizani farzandimiz ham sizni qizingizda chempion bo'lsin deganda men 10 yoshga yosharib ketdim. To'g'risi endi meni qizimga havas ketib, shu gaplarni aytdi. Ona uchun bu narsa bundan ortiq baxt, bundan ortiq yutuq bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Men musobaqamdan keyin 2 karra xursand bo'ldim, sababi videolarim internetda tarqalganda kommentariyada menga shunaqangi yaxshi yozilganki, O'zbekiston xalqimiz men bilan birga bo'lib, shu sportimni to'g'ri qabul qilib, juda yaxshi fikrlar yozilgan uchun O'zbekistonimizning barcha xalqimizni yurtdoshlarga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Rahmat, kattakon xursand bo'ldim. Azizlar, ruxsatingiz bilan yana bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Bularga avtomobillar. Mana shu 3 xonali, 2 xonali uylarning kalitlari topshirilishidan tashqari oltin medal sohiblariga 200 ming, kumush medal 100 ming va albatta bronza medal egalariga 50 ming dollar ham topshiriladi. Bu bilan sovg'alar yakunlanib qolmaydi va ularning murabbiylari ham ustozlariga ham munosib tarzda sovg'alar taqdim etiladi. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun Kunuzning Telegram kanalini kuzatib boring. Mashina haqida, haydash haqida gapiradigan bo'lsam, o'zimni Tahoya mashinasidan oldin Nexus 3im bor edi. Nexus 3ni bemalol haydardim, ya'ni shumaxirman desa ham bo'ladi.
Hozir endi yaxshi haydayapman. Faqat taxoy juda ham katta. Sekin-sekin o'rganyapman. Birinchi o'rinda endi ota-onamni hajga jo'natish kerak, eng katta orzuim. Undan keyin o'ylab ko'ramiz endi yana. Onajonimni hajga jo'natish niyatim bor. Birinchi o'rinda tayanga chiqib borayotganimcha shu narsani niyat qildim. Onajonim bilan birgalikda hajga boraman. Onamni hajga boraman. Vaqtimizga onajonlarimiz sog' bo'lsin. Xudolasa qolganlarini asta-sekin o'zimizning niyatlarimizga qarab amalga oshiramiz. Bolalar uyiga tashrifim bor. Keyin nogironlar uyiga tashrifim bor, qariyalar uyiga tashrifim bor. Hammani o'ziga yarasha ichida niyati bo'ladi.